Hey, hammaga salom, sizlar bilan har doimda Ulacham do'stlar. Bugungi videomizda do'stlar yarim yildan beri mendan so'rab kelayotgan va kommentariyaga portatib tashlagan telefon Poco X7 Pro telefonimizni obzor qilamiz do'stlar. Va nihoyat do'stlar obzor qilamiz. Do'stlar yana bitta narsani eslatib o'tib ketishim kerak. Aynan Ulacham radio do'konlar tarmog'i bilan hamkorlikni boshladi do'stlar. Endi xudo xolasa aynan so'ragan telefonlarni biz obzor qilib PUBG Mobile o'yinida test qilishga endi harakat qilamiz. Qo'ldan kelgancha harakat qilamiz do'stlar. Sizlar prosta tak like bosib va bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, biz uchun juda ham katta motivatsiya va men juda ham xursand bo'lardim do'stlar. Endi 60 mingga juda ham kam qoldik. Prosta obuna bo'lib qo'ysanglar, xudo xolasa tez orada 60 mingta ham bo'lamiz va bu yilning o'zida do'stlar tezroq 100 mingta bo'lishimiz kerak va YouTube knopkani tezroq olishimiz kerak do'stlar. Do'stlar va yana oxirgi yangilik, men o'zimni Instagramda yangi sahifamni ochdim do'stlar. To'g'ri YouTube'da sizlarni rekiladan chiqib joniylarga teganman. Endi Instagramingizda ham chiqib joniylarga tegaman do'stlar. Agar qiziq bo'lsa, bemalol o'tib obuna bo'lib qo'yinglar. Instagramimizda ham foydali va manfaatli kontent qilamiz xudo xolasa. Xo'p do'stlar, gap juda ham cho'zib yubordim. Kelinglar, men juda ham o'z qiziqib ketaman. Hozir Poco X7 Pro telefonimizning korobkasini ochib ko'ramiz, nimalar chiqar ekan. Qisqasi telefonimizning dizayniga baho beramiz. Ketdik. Mana do'stlar, ko'rishinglar mumkin. Telefonimizning orqa korpusimizda matviy plastikdan qilingan do'stlar. Bu degani hech qanaqa qo'l izlari qolmaydi va o'zingizga ham juda ham yoqimli bo'ladi do'stlar. Menga shu tarafi juda ham yoqdi. Xo'p, korobkasini o'zingizlar ko'rganingizda chexol, sim karta uchun skripka va eng muhimi blok pitanamiz 90 vatli blok pitan ekan do'stlar. 42 daqiqaning ichida do'stlar 0 dan 100% gacha telefonimizni to'ldirib berar ekan do'stlar. Qoyil. Xo'p do'stlar, endi telefonimizni PUBG Mobile o'yinida tekshirishni boshlaymiz. Testni boshlashimizdan oldin o'zi Poco X7 Pro telefonimizda PUBG Mobile o'yiniga netsigida kirar ekan, hozir shuni tekshirib ko'ramiz. Xo'p, o'yinimizga ham kirib oldik do'stlar. Mana o'zingizlar ko'rishinglar mumkin netsigida kirganini. Xo'p, ana endi o'yindagi testlarni boshlaymiz. Birinchi bo'lib har doimdek odam ko'p joydan joyga uchib ko'ramiz do'stlar. Tushganimizda layklar bo'ladimi? Hozir hammasini tekshirib ko'ramiz. Hozircha lekin layklari yo'q. Eventga ham tushib oldik do'stlar. O'zingizlar ko'rishinglar mumkin, hech qanaqa qochishlar, layklar kuzatilmadi do'stlar. O'zi Poco X7 Pro telefonimizning giroskop qanaqa ishlaydi? Hozir tekshirib ko'ramiz. Giroskopi joyida ishlashi ham plavniy ekan do'stlar. Endi crossfire jarayonlarimizga o'tamiz. Crossfire jarayonlarimizdan o'zingizlar ko'rishinglar mumkin do'stlar. Hech qanaqa layklar yo'q. Agar reaksiyalar bo'lsa, reaksiyalar bilan yo'q pro igroqlarga o'xshab o'ynab ketsanglar bo'lar ekan do'stlar. Qisqasi crossfire jarayonlarimizda qochishlar bo'lmadi. Ana endi oldimizda odamni hayashka bilan portatib ko'ramiz. Telefonimizdan FPS tushib ketish yoki telefonimizda layklar bo'larmikan? Hozir hammasini tekshirib ko'ramiz. Xo'sh, layklar bo'lmadi. FPS-imiz ham o'z joyida do'stlar. Mana o'zingizlar ko'rishinglar mumkin. Keyingi testimizda esa oldimizda turgan mashinani portatib ko'ramiz. Mashina portlaganda ham do'stlar hech qanaqa kamchiliklar kuzatilmadi. Xo'sh do'stlar, Poco X7 Pro telefonimizning o'yin jarayonlarini o'zingizlar ko'rdinglar do'stlar. O'yin jarayonlarimizda tan olish kerak, hech qanaqa kamchiliklar bo'lmadi do'stlar. Lag qoti shunga o'xshash hech qanaqa kamchiliklar men ko'rmadim.
Xo'p do'stlar, lekin hozir yozgi issiq kunlarimizda telefonimizda 30-35 daqiqaning ichida do'stlar telefonimizda qizib ketmoqda do'stlar. Sezilarli darajada qizib ketyapti. Men endi bez cooler o'ynaganligim uchun telefonimizda qizib ketdi do'stlar. Lekin undan tashqari yana bitta kamchiligimiz bor do'stlar. Endi bu kamchiligimizni men videoning oxirida aytib o'tib ketaman. Prosta tak aytib o'tib ketmayman do'stlar. Videosi bor, bizda hech qanaqa quruq gaplar yo'q. Shu videosini ko'rsatamiz. Endi u videoni ko'rganingizdan keyin o'zingizlarning fikringizni ham kommentariyada yozib qoldiringlar do'stlar. No, короче, videoning oxirida aytib o'tib ketaman. Hozir testimizni davom ettiramiz. Xo'p do'stlar, hozir telefonimizni ozgina dam oltiramiz do'stlar. Ozgina o'ziga kelsin, sovusin. Xo'p, undan keyin bootcampga tushib ko'ramiz do'stlar. Bootcampga tushganimizda yana o'sha juda ham tez qizishlar bo'lsa yoki crossfire jarayonida qanaqadir laglar ham bo'lib qolishi mumkin do'stlar. Hozir hammasini tekshirib ko'ramiz. Juda ham qiziqib ketdim o'zim ham. Xo'p, ketdi tekshirib ko'ramiz. Ko'p telefonlarda samolyotda sakraganimizda laglar bo'lardi, lekin Poco X7 Pro telefonimizda laglar bo'lmadi. Xo'p, bootcampga ham tushib oldik do'stlar. Tushganimizda hech qanaqa qochishlar bo'lmadi. Endi crossfire jarayonlarimizni tekshirib ko'ramiz. Bootcampdagi crossfire jarayonlarimizda ham hech qanaqa qochishlar, laglar bo'lmadi do'stlar. Menga hozircha bu telefonimiz yoqyapti. Xo'p, endi telefonimizning qisqacha xarakteristikasi haqida gaplashib o'tsak. Xo'p, telefonimizning batareya hajmi 6000 mAh ga teng. Blok bitanimizda bo'yayotganimda 90 watt bo'lib, 42 daqiqaning ichida 0 dan 100% gacha to'ldirib beradi. Ekranimiz amaliyot bo'lib 120 Hz diagonal sizga ega. Hajmi keladigan bo'lsa, diagonali 6,67 dyumga teng. Og'irligi 195 gram, 68 milliarddan ziyod rangni beradi. Protsessorimiz esa MediaTek Dimensity 8400 Ultra 4 nanometrli grafik protsessorimiz esa Mali G720. Xotirasi esa 3 xil bo'ladi, ya'ni 8 GB, 12 256 GB, 12 ga 512 GB lar bo'ladi. Telefonimizda 5 ishlaydi, NFC moduli bor va telefonimizda stereo dinamika. Do'stlar, endi telefonimizdan FPS-larini bir ko'rib chiqsak, o'zingiz ko'rishingiz mumkin. Hozir 30 FPS ishlab bermoqda. Hozir nastroykasini to'g'rilaymiz va necha FPS ga chiqishini ko'ramiz. Xo'p, grafikamizni planni qo'yganimizda Ultra Extreme 120 FPS ishlayotgan. Buni o'yin davomida ko'rdik do'stlar. Planni balans o'tkazganimizda esa 60 FPS ga tushib qoldi. Biz qo'yganimizda ham maksimum qo'yganimizda ham 60 FPS va Ultra HDRda har doimdek 45 FPS ga tushib qoldi. Faqatgina grafikani planni qo'yganimizda 120 FPS ishlab berar ekan do'stlar. Lobbyda ham xuddi shunaqa, faqatgina planni qo'yganimizda 120 FPS emas, 90 FPS ishlab beradi. Mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin. Hozir FPSimizni tekshirib ko'ramiz. Mana ko'rishingiz mumkin do'stlar, 90 FPS ga chiqdi. Xo'sh do'stlar, Poco X7 Pro telefonimizda to'g'ri PUBG Mobile o'yinida juda ham zo'r o'zini ko'rsatib berdi. Endi bu telefonimizning kamerasini hozir tekshirib ko'ramiz, lekin kamerasi juda ham slabiy bo'lsa boru, afsus chekib yuborardim lekin. Mayli do'stlar, hozir ko'p gapirib o'tirmaymiz-da, kamerasini tekshirib ko'ramiz. Xo'sh, Poco X7 Pro telefonimizning tejarilarni o'zingizlar ko'rdinglar do'stlar. Ana endi boya kamchilik keladigan bo'lsa, lekin ushbu kamchiligimizni ko'pchilik aytmaydi. Har doimda yo'lchi aytadi do'stlar. Xo'p, kamchilik keladigan bo'lsa do'stlar, telefonimizda qizib ketganda 120 FPS ishlab turgan telefonimizda avtomatik 60 FPS ga tushib qolar ekan do'stlar. 60 FPS ga tushib qolganimizda ozgina laglar bo'ldi do'stlar. Ushbu kamchiligimiz bo'ldi faqatgina. Xo'p, videoning boshida Poco korobkamizda nimaga turibdi deyotgan bo'lsanglar do'stlar, bu Poconing hamyoni do'stlar. Xudo xolos 60 ming obunachi bo'lganimizda kimga qaysidir obunachimga sovg'a qilib yuboraman do'stlar. Shoshaning tezroq obuna bo'linglar do'stlar. Xo'sh, Poco X7 Pro telefonimizdan endi narxiga keladigan bo'lsak do'stlar, 370-390 dollar atrofida bemalol xarid qilishinglar mumkin bo'ladi. Va xarid qilmoqchi bo'lsanglar do'stlar, opisiyaga ссылка qoldirib qo'yaman. Bemalol o'tib, radio do'konlaridan naqd va muddatli
to'lovga kafolati bilan xarid qilishinglar mumkin bo'ladi do'stlar. Va keyingi videomizda do'stlar qaysi PUBG Mobile o'yinlari tashqari qaysi o'yinlarni test qilishimizni xohlaysiz do'stlar kommentariyada yozib qoldiringlar va keyingi videomizda qaysi telefonni obzor qilaylik. Uni ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlar bilan har doimdek Ulla Champ bo'ldi. Bay bay.